2016 hurmatli obunachilar, Isuzu so'ragan akalarimizga variantga chiqar degan akalarimiz uchun mana variantga Isuzu akalar 16000 dollar narx qilishdi, sotganingiz yo'q. 2016 akalar, yili ham sal balandroq akalar. 2018, senjimi bu? Senji. Senji, atlab ko'tarib qo'yishdi buni, ha? Ha, ma'qul. 2014 Samosval Isuzu mana akalar. Ko'ringlar, bu terilganmi? Toshkent Motorsda juda katta yangilik. Bundan tashqari Toshkent Motorsda mikroavtobuslardan Jacksonray 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jack Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jack M-Tor 11 o'rindiqli va Jack M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud, ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzovoy texnikalar, Spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. 25 000 dollar. Kammi bor? Bozor qancha qildagi? Isuzu mana yana bittamiz aka. 4 ta bunda ham 100 talik temir metallari bor. 2012, bu 3,5 tonna. 2014 yilda ishlab chiqarilgan Isuzu so'ragankilarimizga, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Isuzu so'ragankilarimizga yasalgan Isuzular, undan tashqari zavodskoy CNG motorli Isuzulardan ham ko'rsatdik. Yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lib ketamiz. Afsona TV kanaliga obuna bo'lib ketamiz akalar. Telegramda ham kanallashganmiz. Afsona TV deb yozsangiz, tayyor nomerigacha hamma yog'ini yozib qo'yamiz akalar. Bitta-bitta like bosib, podlis qilib qo'yasizlar. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchimisiz? Gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisk muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishilar erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrogacha dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. 2014 yilda ishlab chiqarilgan Isuzu so'ragankilarimizga, hurmatli obunachilar, albatta Qo'qon mashina bozoridan Isuzularni ko'rsatib boramiz. Bir boshdan like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Iloji boricha arzonlardan chiqarish harakatidamiz. 2014 qo'shimcha radiatorlari bor. Temir metan ikkita bu yoqda, ikkita u yoqda bo'lsa kerak. Bari to'rtta qo'yadi, palli bo'lma. Xo'p, puliga, chixoli, hamma yog'i bor mana, orqalarigacha mana. Magnitofonlarigacha bor akalar. Ko'ringlar. Ha, rulyovkasi ham bor bu taraflarda mana. Pul yo'q, qo'yilgan. Yana balon holatlari. Ha? Chixollari yangi. Chixollari yangi qilib qo'yilgan, ha aka? Yangi. Bo'lardi. Yurgani qancha aka buni? Motor yangi. Ha, motor yangi qilib qo'yilgan, ha? Motor CNG motor bosilgan ekan akalar. O'ziniki olinganda? Mana. CNG yangi motor bosilgan ekan. Ochichimi? Hoji. Mana shubtamiz. Qo'llari ham yangi. Ha, bu yoqlari ham yangi qilingan ekan mana akalar. Tepalari yaxshi endi. Buni ortiqcha pul sarflashni kerak yo'q, faqat ishlatish kerak. Zapaskalari bor ekan tagida. Mana. Zapaskalari bor. Mana. Ramatoza. Ramatoza balon? Balonlar zo'r, ya'ni yangi. Yaxshi. Yaxshi. Ya. Ya. Kabinada kraska yo'q. Ha, kabinada kraska yo'q. Bir qo'l minilgan mashina. Mashina bir qo'l, ha? Bir qo'l minilgan. Kilometr oldingi motoridan hech qancha emas. Ha. Nech pul so'rayapsiz aka buni? 38 so'rayapsiz. Xo'p. 38 ming dollar. Ha, 28. 14 ga 28 so'rayapsiz. Kami bor. Qanchani ko'rgan bu? 25 qilishdi hozir. 25 ming dollar narx qilishdi, bermadingiz. Usti yursa sotiladi. Naqd pulga berib yuborasizmi shtiriga? Naqd bankga. Kelishasiz, ha? Bank ham qo'yib yuborasiz. Telefon nomer. Bumi 91 670 mana 0906 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. 5 tonnalik, lekin bemalol 10 tonnagacha bosaverasizlar, lekin tarozga tushadi hozir. Tarozga tushadi, lekin mana shu yerlarda bosib 7 tonna 8 tonna qilib haydab yursangiz bo'ladi. Qizimaydi, qizishiga ham qo'shimcha radiator qilib ketilgan, ya'ni qo'yilib ketilgan. Ishlaydi u ham. Bo'ldi, foto endingizmi? 2012, bu 3,5 tonna. 3,5 tonna dokumentalni fotoni so'raganlarga tayyor tenti bor edan 150 talik ikkita u yoqda, bu yoqda. Plus propan ham bormi, ha?
Ham benzinga ham yuradi. Propan benzinga ham yuradi. Yurgan 170 ming. 170 ming. Monitorga qo'ysu aka. Bo'ldi. Buni ham bemalol o'zingizga moslasangiz bo'lar ekan. Pastga tepaga qilib chiroyli qilib moslab olsangiz bo'ladi. Balon o'rtali ekan bunda ham. Bu propanda qancha yuradi aka? Propanda ham yuraveradi 200 km. 200 km yuraveradi. Uzunligi qancha buni? 6. Bu Isuzudan uzunmi bu? Isuzudan ozgina uzunroq ekan akalar. Tayyor tenti bor. 5 tonna, 6 tonna ham bosib yuradi bemalol. 5 tonna bilan bemalol mashina qiynalmaydi. Qiynalmaydi-a? Ramalar o'ziniki aka? Ha, hamma yo'q o'ziniki. Rama o'ziniki. Benzinga yuradi dedingizmi? Yuradi. Benzin. Sararga emasmi bu? Yo'q. Benzin motor ekan demoz, ha? Benzin motor. Na bo'ldimi shuni? Ha. Mana ko'rasizlar akalar. O'zingiz qancha bosib yurgansiz aka bunga? 5 tonna. 5 tonna bosgansiz o'zingiz. Akamiz o'zi 5 tonna bosgan ekan. Xullas qo'ng'iroq qilinglar, narxini kelishtirib beradi. Qancha so'rayapsiz? 14 deyapmiz aka, kelishdi. 14 ming. Kami bor. Bir 12 10 puli borga ham kelishib olaverasiz, ha? Bo'laver. Telefon nomer 97. 97lik 990 990 1447. 1447. Ko'pchilik foton desa, sizlar zapchasini nima qiladi aka? Zapchas muammo bo'lmasa aka, servo aka. Zapchas muammo bo'lsa? Yo'q, yo'q, zapchas. Bo'laveradi. Telefon nomer aytingiz aka. Qayerda mashinasi bu? O'zi asli mashinatki, o'zi Andijon. Qo'qonda bitadimi aka? Qo'qonda ham Andijonda ham bitaveradi. Qayerda bo'lsa shu yerda bitadi. To'g'ri. Ha, bo'laveradi. Bugundan o'sha hamma yo'q ishladi-ku, notarius, boshqa nima hamma yo'q ishladi, ha? Bugundan mana bemalol kelib, bozorimiz ham ko'chib qolgan, yangi joyga, asli joyga kelib ham bemalol mashinalarni xarid qilishingiz mumkin. Isuzu bugun rasa chiqibdi lekin, aka. Xullas, qo'ng'iroq qilinglar, kelishtirib beradi. 2011 zavodskoy. Isuzu mana yana bittamiz, aka. To'tta bunda ham 100 talik temir metallari bor. Bu avariya bo'lib kalta yemagan mashina aka. Dehqonchilikmi? Akamiz o'zi minib yurgan ekan, tirikchilikka bas, ya'ni. To'tta 100 talik bu yoqda. Chexol, pexol. Chexollari, polilari, tom qismlarini ham ko'rdinglar. Mana. Holatda kerak. Temir metal bu yoqda, bu yoqda. Balonlar mana. 17.5 ekan. Bu qana balon aka? Yangi chiqqan. Yangi chiqqan ekan. Mana ko'ringlar akalar, zapaskasigacha bor. Bo'ldi aka, hop. Yo'q, yo'q. Rezinka tashab qo'ygan sizga. Hozir rezinka ekan. U ochiladimi portichka? Portichkasi ham bor ekan, akalar, ochiladi. Ishlab yurgan mashina. Ishlab turibdi. Mana uzoqdan ham ko'rinishlar. Nechta kuba bu aka? Zavod qo'yma axir. 19.5 a? 19.5 kuba. Ramas butun. Svarga tegmagan. Yo'q, yorug'i yo'q. Yorug'i yo'q. Metanda qancha yuryapti aka? 400? 400, 450 yuradi. 250. Ha. 400, 450 yuradi. Bular hamma standart shunaqa o'zi aka. Yurgani qancha o'zi buni mashina? 700. 600 qancha ham? 700 ming bormi? Xo'p. Nech pul endi aka bu? 25 ming ham bor-da. 25 ming dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? Hali savdo bo'lgan. Savdo bo'lgan yo'q. 25 dan tushib berasiz. Tushib beramiz. Nech pul atrofida naq puli bor chiqsin aka? Hali sizga bemani 5 ming puli bor, 10 ming puli bor telefon qilmasin. 20 ning tepasida. Ha, 20 ning tepasida. Bitadi. Bitadi. Telefon nomer 97lik 503 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Eng ko'p bosganingiz qancha bosgansiz aka? 8 tonna. 8 tonna yuk bosgansiz. Resorlar ham shunga moslangan, ha? Hozir balonni almashtirmaydimi? Yo'q, almashtirmaydi. Bemalol sezonda oladi, ha? Ha, oladi. Bo'laverdi. Qayerda mashinasi? Qo'qon 5-ariqdagi. Qo'qon 5-ariqdagi. Chipchi yetmay qolsa ham kutib beraverasizmi? Beraveramiz. Bank ham qilib beraverasiz? Beraveramiz. Bo'laverdi. 2014 Samosval Isuzu mana akalar. Ko'ringlar, bu terilganmi? Terilgan. 14 yil. Yil 14, ha? Senji qilinganmi? Yo'q, motor turbina. Ha, motor turbina. Ha, 120 bittalik, ha? Ha, 120 bittalik. Bo'ldi. 43 ga yetdi. 43 ga yetdi? Zadim bo'lsa, ha? Bo'ldi. Chexol yangi qilingan, pulilari
magnetofon, hamma yo'g'ini tayyorlab qo'yilgan. Chiroyli qilib tayyor qilib chiqishda. Hoji bu? Ramati. Avtobus rama. 2 silindrli. 7 tonna to'kadi. 10 tonna. 10 tonna to'kam. 10 tonna ne? Uzunligi qancha buni? Zavodskoy bilan bir xil, ha? Bo'ldi, mana kelar. Mana. 2 ta metan. Mana, bu yog'ida ham, u yog'ida ham metani bor. 2 silindrli. Mana kelar. 2 ta reduktor mana. Bozor holatiga. O'n tonnani ko'tarib bemalolar. Qancha so'rayapsiz, hoji bo'l buni? 32 so'rayman. 32. Kami bor. Barterga bo'ladimi? Bo'ladi, kelishgan mashina bo'lsa. Mashina bo'lsa, holatiga qarab kelishaverasiz. Yetmay qolsa ham kelishaverasiz. Telefon nomeri 50 50 mi onu? Hali ama. 94'lik 558 50 50 rakamı yakın olarak kılıyorsunuzlar. 32'den şu biraz. Ha? Bol orada. Bana aykeler. Ama yok ki garanti ama şimdi. Banka mı kabir orası mı? Ne maksa kabir orası? Pul birse bu oldu ha? Bu oldu. Çil bunu? 2018 akar. 2018. Senci mi bu? Senci. Senci. Adına götürü koştu bunu ha? Ha, motorlar. Mana motor holatlari akalar. Zavodskoy metan akalar. Konditsioner ishlaydi. U konditsionerdikimi shu? Konditsioner. Konditsionerdiki. Hozir konditsioner qo'shsa shunday kuch kelmaydimi bu? Qaysinga kuch? Endi rasovka qo'shiladi. Qo'shiladi, ha? Rasovka qo'shiladi hammasida. Zavodskoy metan, metani akalar 2 ta 150 talik bo'ladi, u yoqda, bu yoqda. I plus tentlari bor, tepas shturka yig'ishtiriladi, to'g'rimi? To'g'ri. Ana shturkalari bor degan akalar. Bugun Isuzu rasa chiqibdi-da. Mana kelar. Konditsioner ishlaydi, ha? Konditsioner ishlaydi aka. Konditsioner bu zavodskoy qo'yilgan, ha? Rullari yugulovka bor. Qancha yuradi bu? Nimasi? Metanda. Metanda aka. Yukka qarab 300, ha? 300-350 yuryapti. 300-350 yuryapti. Bo'ldi. 300-350 km yuradi ekan mana. Mana orqalarini ko'rasizlar. Tepa shturka. Yig'ishtiriladi, ha? Yig'ishtiriladi. Yig'ishtirilar. Turibdi aka. Mashina ishlab turibdi. Mana yuribsiz. Nechtani bosyapsiz aka bunga? Har xil, 4 tonna ham, 500 kilo ham, 8 tonna ham. Yuk bo'lsa bo'ldi. Bo'lsa bo'ldi, to'g'ri yuribdi. Haydavorasiz, ha? Yo'q, mashina. Mana qaranglar. Turpoq bo'lib ketibdi akalar. Nima qilish kerak endi bu Qo'qon bozorida? Xullas, hamma yo'g'i joyida mashinani akalar. Hech qanaqa rasxot yo'q. Xohlasangiz 2 ta metan u yoqda bu yoqiga qo'shib olishingiz mumkin. Mana shu sizdan rasxot bo'lishi mumkin. Yo'q. O'ziniki bilan yuraveraman desangiz, mana 300 320 330 km'da kiraveradi, ha? Mana 250 ta 300 ta bo'lar. O'zi standart bo'lar 100 talikka 100 km, 200 talikka 200 km yursa kerak, ha? Bu qizimaydi. Qizimaydi aka. Yurgani qancha edi aka? Yurgani 172 ming. 172 ming yurgan. Narxi qancha bo'lyapti endi? Narx aka 34 ming deyapti, kelishamiz. 34 ming dollar. Kami bor. Kami bor. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beramiz. Qancha qilishdi bozor? O'tgangi bozor 30 qilgan edi, berganmiz. 30 ming dollar narx qilishgan, bermagansiz. Qo'shilsa sotilar. Kelishamiz aka. Endi olib. Shundan berishingiz mumkinmi? 34 dan tushib beraman, lekin 30 dan tushib bermayman aka. Ha, bo'ldi aka. Telefon nomer. 94lik. 94lik. 394. 394. 97 95. 97 95 raqam chiqishi ro'y. Qayerdagi mashina ekan? Yangiqo'rg'on. Yangiqo'rg'ondagi. Kelaverasizlar, kela mana. Arzonlashtirib beradi. 2016 akalar. Yili ham sal balandroq akalar. Isuzu avtobusini so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana tayyor Isuzu avtobus akalar. Srochno sotiladi. Dokumentlarda muammo yo'q. Muammo yo'q. Bo'ldi. Toza mashina. Toza mashina. Motor, xadavoy, korobkalari yaxshi. Qani buni ochingchi buni eshigini. Bir ichkarilarini ham ko'rsatingchi buni. Nechta metani bor buni? Bu davlat raqamida. Bu chiqarib beramizmi? Firmadan. Eshiklari. Sim ochildi mana.
Ana sidinalar akalar. Tinniq turibdi sidinalar ham. Yo'lga qatiyman deydi qonlar bo'lsa, yo'lga ishi ham bor aka. Ishi ham bor, ishi bilan beramiz. Ishi bilan beriladi mana. Mana. Ko'rinishlari. Holati. Hojba qancha so'rayapsiz buni? 20 kami bor. 2016 20 ming dollar kami bor ekan mana. Tayyor tepasida metani ham bor. Ayyo, hamma. Liniya ham bor. Ha, liniya ham bor. Asliniga qatna uradi, ha? Ha, qatna uradi. Bo'ldi. Qancha qilishdi buni o'zi? Endi keldik. Birinchi bozor. Birinchi bozor. Narxiga yo'q. Arzonroq berasiz lekin, ha? Beramiz. Qancha puli bor sizdan olib qo'ydim. Hech kelaversin. Telefon qilaversizmi qancha bo'lsa? Qilaversin. Bo'ldi, telefon nomer. 301-90lik. 90lik 301 0957. 0957 raqamni tushiradi. Motor, xadovoy, korobka, zadimuslar joyida. Javob. Metanda qancha yuradi bu, hojibo? Motor 300 dan oshib yuradi. Nechtalik u obshi? 6talik. 6ta? Ha. Nechilik? 60talik, 30talik. 60talik, 50talik. Ha, xullas 300 km yuradi, nechta bo'lsa ham, ha? 300 dan o'tadi. Bo'ldi, dokumentidami, umuman yo'q. Yo'q. Sirasi qarab berasiz, ha? Qarab beraman. Isuzu so'ragan akalarimizga mana Bartovoy akalar, samosvolbasa bu. 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtobus yasalgan mana. Avtobus motor, Ramayam avtobus. Turshi Isuzu mana. Bo'lardi. Uzunligi qancha buni? 5 metr. 5 metr. Qo'shimcha radiator ham qo'yib qo'ygan. Ha, balonlari. Chixoli, mana 3 kishilik. Tayyor qilib qo'ygan, ishga tayyor akalar mana. Minarmon akalarimiz bo'lsa, chiqurasizlar. Mana konteyner polni poligacha qo'shimcha radiator nechtali metan aka 60talik 4ta 4ta 60talik obshimi u yoq bu yoq ha 240 talik bo'ladimi mana akalar ramlari butun Endi usulina bo'lgan bo'lsa kerak. Usulina bo'lgan. Ya'ni qo'shimcha dababishni ramaga qilingan bo'lishi kerak. Yukka moslangan, tayyor. Mana. Mana men shundan pul topaman degan akalarimiz bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Narxini kelishtirib beradi. Motorda, xadovoyda, korobka, zadimuslarda ish yo'q aka. Nech pul qilishdi aka buni? 20 ming dollar so'rayapsiz. Kami bor, tushib berasiz. Qanchani ko'rdi o'zi bozorda? 16 ming dollar narx qilishdi. Sotkangiz yo'q. 16 ga qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer 94lik 054 40 00 raqamiga chiqib so'radi. Dokumentdan muammo yo'q. Bo'lardi. Qayerda mashinasi? Qo'qon. Qo'qondiki. Xo'p. 2016 hurmatli obunachilar Isuzu so'ragan akalarimizga variantga chiqar degan akalarim uchun mana variantga Isuzu akalar. Qiziqqanlar videoda ko'ramiz akalar. Yangi balon taqilgan oldiga, ha? 6 ta balon yangi. Ha, 6 ta balon yangi. Temir metanlar mana. 4 ta 100 talik. Motor 120 talik, ha? Ha. Ulilari, chixollari hamma yo'g'i ishlaydi akalar mana. Mana. Magnitofonlargacha bor akalar. Yurgani qancha aka buni? Probegini ochib ko'ramiz. Siz ko'ravering bo'lmasa. Tayyor mana, ko'ringlar. Ramalari butun aka, ha? Kesilmagan. Mana. Ichkarilar ham. Срочно sotiladi kerak. Variantga. Narx qancha o'zi aka buni? Aka narxi
30 ming. 15 ming puli borga variant qilib berasiz. Barterga ham kelishaverasiz. 15 ming dollar pullaring bo'lsa, mana akalar Isuzu, xolasiz barter qilib oling, xolasiz variant qilib oling. 15 ming puli borga kelishilgan holatda variant qilib beriladi. Telefon nomer bu maki? 91-737-59-08 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Variantga Isuzu lar mana akalar.